Buxoro klubi bosh murabbiyi logotip bilan nomi o'zgaradi. Kecha shu narsa e'lon qilindi. Bundan ko'rinib turibdiki, ahvol hali ham a'lo darajada emas klubda. Jamoani oldim 6 milliard 400 million qarzga. Avtobusni qaytarib oldim. Da, o'rta qarzlar bor, telefon bo'ladi, har kim o'zini gapirganiga javob beradi. Hammani aldash mumkin. Hammani aldash mumkin. Odamlar o'zgina o'zini yo'qotgan. Tarbiya bilmasamiz nol. Muammolar bor jamoa, kel bizda. Men bilaman qaysi yo'l bilan borish. Bir yillik smetasi uchun davlat sizlarga taxminan qancha summa ajratadi? Nu, uni kerak emas gapirish. O'sha juda ko'p muammolar. A bu yerda futbolist to'pni tepib, ana shuncha pul olayapti. Maoshlari, premiyalari juda kam. Qayta haqidagi savolni bekor berdik shekilli. Shu yilgacha nechta futbolchi qoldi Buxoroda? Qolmadi-ku. Nima uchun bizda o'z stiliga ega bo'lgan murabbiy yo'q? Qolmadi. Balishlar mo'sh tayyor emas bu informatsiyaga. O'g'illar bor va ikkinchi qismini boshlaymiz hozir.